O'zbekiston Respublikasi huquqni muhofaza qilish akademiyasida o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Hamisha mashaqqatli kasb egalari qadrlanib, mehnatidan rag'bat topadi. 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi huquqni muhofaza qilish akademiyasi tomonidan ham uzoq yillardan beri samarali mehnat qilib kelayotgan professor-o'qituvchilarga faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi. Akademiya professor o'qituvchilar tomonidan amalga oshirilgan ishlarni izosi va xususiy baho sifatida bir qator professor o'qituvchilar mamlakat prezidenti tomonidan ham davlat mukofotlariga taqdirlanganligini alohida qayd etishimiz lozim. Albatta, bu berilayotgan e'tirof, bu berilayotgan mukofotlar avvalo bizni kelajakda yana ham o'zimizni sohamizda yutuq natijalarga erishishda barcha xizmatlarni amalga oshirishga tolmasdan xizmat qilishlarini alohida e'tirof etishimiz mumkin. Ma'lumot o'rnida, hozirda akademiyada ta'lim oluvchilar qariyb 1200 nafarni tashkil etmoqda. Shuningdek, 2300 nafardan ortiq xodim malaka oshirdi. Tadbir so'ngida akademiya talabalari tomonidan ijro etilgan badiiy chiqishlar tashrif buyurganlarga ko'tarinki ruh bag'ishladi.